Vodorodni generator ishlatish qo'llanmasi. Hop, suv solganinglarda mana maksimumgacha solsanglar bo'ladi. Bunga iloji boricha kamroq solib, tezroq ichib, joyida ichsanglar effekti yaxshiroq seziladi. Buning ichiga solingan suv где-то 3 soatgacha turib berishi mumkin. 3 soatdan keyin vodorod tarqab ketadi. Rejimlari hop, yoqganinglarda mana qizil yonadi. Birinchisi magnetic water, bu suvni yutumini yengil qilib beradigan funksiya. Suvni strukturasini to'g'rilaydi. Suvni strukturasi to'g'ri bo'lgandan keyin yutumi ham yengil bo'ladi. Plus toshlar orasidan shellch qo'shib beradi. Bu toshlari bor. Kaliy, kalsiy toshlariga suv to'yinib, suvga ishqorlik qo'shadi. 10 minutda tayyor bo'ladi. Mana ko'rsanglar 10 minut chiqib turibdi. Hop, keyingi rejim bu standartniy rejim. Suvga vodorod qo'shib, suvdagi minus OBP ni ham zaryadlantirib beradi. Minus 300 gacha tushiradi. Bu 8 minutlik taymer, profilaktik. Xuddi shu narsa faqat 13 minutlik terapevtik. Sizlar iloji boricha 13 minutlikka qo'yaverasizlar. 13 minutdan keyin suv tayyor bo'ladi. O'sha suv vodorodga to'yingan bo'ladi. Mana shu vodorod ketyapti bu yerda. Reaksiya kirishyapti. Hop, oxirgi knopka bu self cleaning. Bir haftada bir, 5 kunda bir bossanglar, suvni elektrolizdan o'zi tozalab turadi. Buning ichidagi suvni to'kib tashlaysizlar-da, boshqatdan ichini chayib, svejiy suv solasizlar. Buni ichiga faqat filtrlangan yoki magazindan gazsiz suv solish kerak. Vodoroddan suv solsanglar, qurilma tez buzilish ehtimoli bor. Hop, toshlari 6 oygacha yetadi, taxminan. Nalichida bor, telefon qilsanglar, o'z servislarda hamma narsa bor, dastlab chiqarib yuboramiz.